E, Keyin gaplashamiz. Boqolmadingmi xotinni? Boqolmadingmi? Yo'q, boqdim. Yo qoqolmadingmi? Yo'q, ag'a, unaqa narsalardan emas. A. Ye. A bo'lmasam yaxshi boqsang, yaxshi qoqsang xotin seni qo'yib yubormaydi, ketmaydi xotin. Xotinga birinchisi yaxshi qoqish, ikkinchisi yaxshi boqish bo'ldi. Boshqa nima kerak xotinga? Nima kerak boshqa xotinga, nima kerak? Bitta yaxshi qoqsang, yaxshi boqsang, qorni to'q bo'lsa, usti but bo'lsa bo'ldi xotin. Nima kerak boshqa xotinga? Ya? Nima qilding bo'lmasa? Urdingmi? Shunaqa Bu desam. gandonga, bu gandonga po'xi urgan bo'lsa ham mumkin-da bu. Братан! Kayf tog'om, arhab. Ichgansan-da harom, ha? Ichgansan, ha, urgansan, ha? Ha, endi yaxshi gap. Endi yaxshi gap обязательно xotin bo'lgandan keyin eng yaxshi gaplar xotinga gapiriladi. Mana jonim, asalim qo'yna. Xotinni erkalanadi, xotinni mehr beriladi. U обязательно, u kerak emas xotin. Обязательно xotin tak-tak erkalanadi. Lekin xotinga birinchi o'rinda самый главный yeyish tutishi zo'r bo'lsa, qorni to'q bo'lsa, usti but bo'lsa xotin nima uchun ketib qoladi xotin? Hayron qolaman. Hozir yo'qmi xotin bilan yashamayapsanmi? Yo'q. Poxoy emasda menga, poxoy emasda men o'zim bilan to'yini qilib qo'ydim bilan. Uylanishlarga uylariga yordam qildim. Menga poxoy emasda gandon. Senga poxoy emasmi? Senga gandon o'zim boshqosh bo'lib o'zim qancha yordam qilganimdan keyin so'raymanmi? Haqqim bormi? Ya. Sidiq qo'tag'im de, Sidiq. Nima настроение yo'q, sher mayli, yaxshi ko'ringlardan qil, yaxshi ko'ringlardan qil. Nima настроение yo'q? Yo'q, настроение yaxshi. Sen bilan gaplashmaganimizga ham дохуя bo'ldi, bilasanmi, sher? Ancha bo'ldi, ha, sanga qo'shilib bo'lmaydi. Kayf tog'om, assalomu alaykum, kayf tog'om, Tojikiston bapesh, братан, bapesh. Tojikistondan ham bizni qo'llashami? Bizga faqat tojikistonlik qarshi urushadi. Постоянно menga qarshi urushadi Tojikistondan. Mana bor ekanki Tojikistondan нормальный мужик lar. Koreyadan salom deydi. Salom alaykum Koreyaga ham assalomu alaykum. Подписка bosinglar, подписка bosinglar, 1 millionga oz qoldi, 1 millionga chiqyapmiz. Parvoz deb bosinglar подписка. Sher, nima настроение